Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun yana bir bor video murojaat bilan chiqishga majbur bo'layapman. Xo'sh, ushbu video murojaatni chiqarish uchun Ilhom studiyaga murojaat qilgandik. Shular yordam qilamiz, xalqimiz yordam qiladi deb aytishgandan keyin Ilhom studiya orqali video murojaat qilishga majbur bo'ldim. Xo'p. Oilamda tibbiyotda aytib o'tilgandek, suyak yemirilish kasalligi bilan og'rib qolgan. Hozirda bu kasallikning davomiyligi 7 oydan beri mana shu kasallik bilan og'riydi. Shundan 3 oy bolnitsada qarshida suyaksil kasalliklar bo'limida yotib davolanib chiqdi, lekin foyda qilmadi. Buning uchun jarrohlik amaliyoti buyurilgan. Mana bu o'sha syomkalari jarrohlik amaliyoti buyurilgan. Shu jarrohlik amaliyotini bajartirish uchun jarrohlik, ya'ni operatsiya qildirishimiz uchun 40 milliondan ziyodroq pul ketardi. Lekin o'sha pul yo'qligi uchun 4 oydan beri shu oilamni uyda saqlab turibman. İmkoniyat qila olmayman o'sha pulni topa olmaganimdan. Uyda og'riqli holatda saqlab turibman. Xo'sh, bolalarim yosh. Chiqib ishlayman degan desam imkoniyat qila olmayman. Yondan jil olmaymanda, qimirlab yondan keta olmayman. Kimdir qarash kerak. Xo'p. Endi chiqib ishlab turibman, ro'zg'ordan ortmaydi. Ishlamasangiz ro'zg'or ham o'tmaydi. Qozon qaynash kerak. Shuning uchun xalqimizdan bir iltimos qilib, bir murojaat qilib so'rardimki, agar imkoniyatlaringiz bo'lsa, kimdadir bu majburiy qo'ldan tortib olishingiz, kimdadir bir imkoniyat bo'lsa, ehson qilish yoki yordam qilish niyatda bo'lgan insonlar bo'lsa, iltimos qilaman, akalar, opalar, singillar, ukalar, yordam qilinglar. Ushbu videoni videoni yuzida Sberbank kartamni raqamini qo'yaman. O'zbekistondagi Xalq banki 8600 0607 7760 8523 raqamli Qosimga umida chiqadi. Shu raqamni qo'yaman. Agar kimdadir bir yordam qilish imkoniyati bo'lsa, yordam qilsanglar. Endi bu kasallik to'g'risida gapirishimning hojati yo'q, lekin qo'lingizga tikon kirsa ham kasal dard ekan, bu boshqa bir boshingiz og'risa ham dard ekan, dard turi ham ko'p ekan. Mana hozirda yotibdi. Yordam qilinglar, iltimos sizlardan. O'zim Mirishkor tuman Yangi Mirishkor mahalla fuqarolar yig'ini Chamanzor ko'chasi 51-uyda yashayman. Aziz yurtdoshlar, aziz musofirda yurgan aka-ukalar. Xo'sh, mana oilaviy sharoitim, yashash sharoitim, mana shunday joyda yashayman. Xo'p. Imkoniyatim sahil endi. Imkoniyatim xayr, nima qilay, ro'zg'ordan orttira olmayman. Shuning uchun men bu video murojaat chiqarishimga sabab musofirda yurgan aka-ukalar. Boshlaringiz omon bo'lsin. Topganlaringiz yaxshi kunlarga ketsin. Ramazon oyida qilgan ehsonlaringiz Alloh taolo tarafida qabul bo'lsin. Mandan qaytmasa bolalarim qaytsin. Yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Yaxshi kunlaringizga borib xizmat qilay. Bir umr sizlardan minnatdorman.